assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar mana yana video tayyorlashimizga sabab bo'lgan bir holat bilan bu safar tanishtirmoqchiman avvalo mana shu ishonchnoma bilan tanishib chiqamiz bu Mardibek va umida abdug'apparova tomonidan menga bildirilgan ishonchnoma bu yana o'sha sirdaryo viloyati o'simliklar karantin davlat inspeksiyasini boshlig'i akmal daminov bo'lgan o'zimizni munosabatimizni negativimizni bildirmoqchimiz mardibekova umida tomonidan ishonchnoma bildirildi end hozir birinchi mana shu nimani qo'yaylik videoni ko'raylik keyin izoh beramiz holatga umida opa hujjatlarimni olishim o'zimni shaxsiy bijtlarimni olishim uchun kerak mana mehnat vazifangizni ham bajara olmayapsiz mehnat vazifamni ham bajarolmayapman mana yettinchi yanvar kunidan beri mana boshliq tomonidan o'zlari ochmasin degan maqsadda maqsaddaimol qarshi sirdaryo viloyati o'simliklar karantin hudud inspeksiyasini kadrlar bor kadrlar bo'limining xonasi mana men mardibekova kimdan yordam so'raysiz mana respublika mana nima tanzila norboyevada end i sizga yordam beradigan tanzila norboyevadan mana shu taziq va zo'ravonliklardan himoya qilish bu to'g'risida qonun bor yolg'iz onaligingiz hamizonaman to'rt nafar farzand bor nogiron akam bor o'n to'rt yoshgacha to'lmagan farzandlaringiz ham bor o'n bu hozirgi holat ikki ming yigirma birinchi yil mana shu o'simliklar karantini sirdaryo viloyati davlat inspeksiyasida kadrlar bo'limini boshlig'i mardbekova umida nisbatan akmal daminov tomonidan o'tkazilayotgan tazyiq deb hisoblayapti hozircha umidani nomidan aytilyapti bu gaplar umida shu o'zi menga bergan tushuntirishda menga nisbatan tazziq va zo'ravonlik sodir etilyapti akmal daminovdan deb menga shu ishonch bildirdi ishonchli vakil sifatida tegishli idoralarda shu qo'ldan kelgancha jaoku qo'ldan kelgancha huquqiy ko'mak beramiz aqlimiz yetguncha bundan sal muddat oldin umida mardibekova bilan bular hali hujjatlar bilan hali tanishamiz keyingi videolarimizda batafsil tanishtirib chiqamiz sudi qarori bor umida mardibekovaga akmal daminov tomonidan ma'naviy zarar moddiy zarar undirish to'g'risida sud qarori chiqqan demak undan oldin ham qandaydir iqtisodiy zo'ravonlik o'tkazilgan bo'lishi kerak buni hali keyingi videolarimizda batafsil tanishtiramiz yani hozir o'z mehnat vazifasini bajarish uchun u faoliyat ko'rsatayotgan xonani nima sababdan berkitilganligi to'g'risida mana erta dushanba kuni bugun to'qqizinchi bo'lsa o'ninchi o'n birinchi yanvardan boshlab ishni işte, o'rganishni boshlaymizda işte, mana shu o'rganish jarayonimizda barchasi ma'lum bo'ladi akmal daminov janob akmal daminovga e, biz mana bugundan boshlab bugundan keyin xudo xohlasa odob reglamentida odob axloq normalariga amal qilib o'zaro bir birimizni hurmat qilgan holda mana video tayyorlab boraveramiz o'tgan safargi sal chiqishlarimda o'zim ham sal qo'pollik o'zimga ham yoqmagan uchun tarmoqdan olib tashladik uni qayta qaytatalab yana joylashtiramiz o'tgan safargi xodimga nisbatan akmal daminov tomonidan prezident farmonini ko'rsatilgan taqiqni buzgan edi hurmatsizlikda prezident farmoni a bu safar endi ikki ming o'n to'qqizinchi yil mana hozir papkamda turibdi shart emas ikki ming o'n to'qqizinchi yil uchinchi sentyabrda kuchga kirgan xotin qizlarni taziqlar va zo'ravonliklardan himoya qilish to'g'risida qonun bugun bepisandlik bilan qarayapti umida mardibekova temir daftar ayollar temir daftarida turar ekan yolg'iz ona ekan o'n to'rt yoshgacha to'lmagan farzandlari bor ekan undan tashqari qaramog'ida vasiylik guliston so, tumanini hokimini qarori bilan nogiron akasiga vasiy etib tayinlangan ekan ayol kishi bo'lishiga qaramasdan mana shuncha mas'uliyatni zimmasiga olib adolat qo'lidan kelgancha hech qanday ishida kamchiligi men suhbat o'tkazganimda biron bir kamchilikka yo'l qo'ymagan bo'lsada nima sababdandir o'z mehnat vazifasini bajarishga to'sqinlik bo'lyapti bu sabablarni ertaga akmal daminov bilan birgalashib huquqni muhofaza qiluvchi organlarni jalb qilamiz tegishli idoralarga murojaat bilan chiqamiz mardibekovani nomidan mana bunga vakolat berilgan men iltimos qilardim akmal daminovdan umuman mutasaddilardan akmal daminovni faoliyatiga bir baho berish kerak u prezident farmonini mensimasa qonunlarimizga hurmatsizlik bilan qarasa prezidentimiz xalqni rozi qilishga qaratilgan siyosatlariga bu hamohangmi o'tgan safar endi qattiqroq gapirdik bu safar sal yumshoqroq gapiramiz endi odob reglamentiga o'zimizni ham axloqimizga to'g'ri kelmaydi lekin iltimos qilaman akmal daminovdan qonunlarni hurmat qilsin Prezident farmonini hurmat qilsin kerak bo'lsa bo'ysin, u majburiyati uni xalqni hurmat qilsin u ham majburiyati Xodimlar u akmal daminovgacha 12 yil 13 yildan ishlab qo'ygan xodimlar bor mana shu masala yuzasidan hozir birinchi chiqishlarimiz keyingi videolarimizda mana shu aniqlansa agar kamchiliklar o'sha aniqlangan kamchiliklarni yoritib boraveramiz huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilamiz tegishli choralarni ko'rsin farmonni qonunni buzgan u rahbar bo'ladimi kim bo'lishidan qat'iy nazar u javobini berish kerak prezidentimiz siyosiy irodalari bilan bugun xalqni rozi qilish davlat idoralari xalqqa xizmat qilish nimasi tashabbusi bilan siyosat ilgari surilyapti bu siyosatga qarshi yo'l tutishga hech kimni haqqi yo'q akmal daminovni темболее akmaldin aminovdan qo'polligim uchun uzr <laughs> so'rayman <laughs> u odamga qattiq gapirib bo'lmas ekan tablari nozik ekan shuning uchun ehtiyot bo'lib silab sipalab gaplashamiz u odam bilan qattiq gapni erkak kishi ko'taradi erkak kishi bo'lsa gapimizni ko'tarib boraveradida undan b salomat bo'lasizlar